Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Humoyun. Maskani ko'tarib olaylik, jamoat joyida yuribmiz. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga yaxshi bir videorolik tayyorladim. Albatta videolarimiz davomida ko'rib guvohi bo'lib olishingiz mumkin. Albatta videolarimizdan yiroqlashmang. Navoiy avtomashina bozoridan video qilib sizlarga narx-navoni tanishtirib o'tishga harakat qilyapman. Nimagam deymiz? Qani videoni ko'rishga o'tamiz unda. Hurmatli obunachilar, men taksiga Matiz qidirib yurgan obunachilarimiz uchun bitta maxsus ko'rsatib o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomashinamiz. Kraskasi bo'lganda, baribir sariq bo'lgandan keyin narxini qancha aytdik? 33 deyapman. 33 million. Xo'p, aka, xarajat qilayotgan qanaqa joyi bor? Balon almashtirib beramiz dedingiz, ha? Balon almashtirib berishar ekan. Ana tak qismlari. Shunga qilinmagan. Shunga qilingan. Prostoy salondagi avtomashina. 192 ming kilometr yurgan. Xo'p, korobkasi mana holati yaxshi avtomashinani. Qon joyida ish. 33 million narx aytilyapti. Motorni ochib ko'rsatib o'tirmadim. Hammasi yaxshi. Xarid qilgan joyi yo'q dedi. Motor qilingan, ha? Xadoylarim hammasi chotki. Telefon nomer aytib yuboring. Ayt nomering. 97-lik. 284. 52. 52. 2011-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Matizimizdan ko'ramiz. Buni ham kraskasi bo'lgan. Ye. Sekinroq. Siyagi butun oldiqasini o'darilmagan, ha? Jihol polik qilingan ekan mana. Nima yurib ketyapti bu? Holatlari avtomashinani xullas. Yaxshi ekan mana, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashib ko'rasizlar. Narxini qancha dedik bunga? 35 deyapmiz aka. Bunisi ham 35, ha? Telefon nomer ayting bunga ham. 93-lik. 086. 51-50. Aka, faqat naqdmi? Naqdga. Moshin barter vikka. Yo'q, naqdga. Bo'ldi, mayli. Hurmatli obunachilar, Matiz ishqibozlari uchun bitta ko'rsatamiz. Eng so'nggi versiyalaridan. 2018-yil avgust oyida ishlab chiqarilgan ekan. O'zi mana shundan keyin Matiz rusumli avtomashinalarimiz ham chiqishi zavod tomonidan to'xtatilgan. Xo'p. Hali 14 ming o'zini halol pok yurgani. Hech qanday o'zgartirish kiritilmagan. 51 million so'm aytayapti aka. 51. 3 poshimlik motor. Balonlar ham Eurodiski ekan. Holati shunga qilinmagan. Mana oddiy prostoy salondagi avtomashina, birinchi pozitsiya. Jiholda ham o'ziniki, u salonda hidi kelyapti, to'g'risi mashinani. Sostenasi chotki ekan mana. 14 ming kilometr. Ko'rasizmi? 14 ming kilometr yurgan. Aka, salonda hidi kelyapti-ku? Mashinani ochib qo'ying, bagajini. Nasib aka, xudo xohlasa. Xo'p. Choklari ham tiniqda umuman. Вообще mashinani zapaskasini qarang mana, choklari ham. 14 ming kilometrgina yurgan, hali hech narsa. Pashti yangidik. Xo'p, ana yopib qo'ydik. Bitta mashinada rixtovkachi bor. Kichik tishlagan? Ha. 51 million so'm narx aytilyapti avtomashinamizga. 45 million so'm realni bozorda savdosi bo'ldi, berishmadi lekin. Aka, faqat naqd. 50 aka. 50 bilan kelishib turamiz aka. 50 million bo'lsa? 50 million naqd bo'lsa bitadi deyishapti. Xo'p, aka, telefon nomer ayting. 93-lik. 954. 93-00. Moshin barterga. Ha? Moshin barterga kelsak bo'ladimi? Yo'q. Variantgacha? Yo'q, variant. Variant ham yo'q, faqat naqdga.
Xullas avtomashinani holati mana yangi Matiz'ni qidirganlar uchun tezroq telefonlashsangizlar sotilib ketmasa avtomashinaning egasi bo'lib qolishingiz mumkin. Hamma narsasi qilingan, signalizatsiya, registrator, bo'limlari. Obnachilar 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark rusumli avtomashinamiz. Xo'p, stalnoy rangdagisini bitta ko'ramiz hozir. Xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgan dedik. Benzinda yurgan, bir krugdan oshgan, ha? Xo'p, kraskasi bitta shofer tomon eshikda bor, qolgan joyi hammasi radnoy. Yaxshi, pulni qancha aytyapsiz aka? 58 so'rayapman. Xo'p, mana balon holatlari ham o'rtacha ekan, hali bemalol yana 20-30 ming yurib yuradi, xudo xolasa. Stiklopodyomniklar xullas bir krugdan oshgan deyshapti. Mexanika 3-chi pozitsiya Lacetti bor emas, faqat o'zining barlari bor. Video registratori o'rnatilgan mana, to'liq ekrandagi. Xullas holati yaxshi. Kolonkalar o'rnatilgan orqada. Motorni ochish esimdan chiqdi. Bitta motorni ham ochib ko'rsak hozir. Xo'p, mana motor holati. Signalizatsiya o'rnatilgan. Konditsioner. Xullas 2000 dollar, 3000 dollar bo'lsa, variantiga ham gaplashsak bo'ladi. Telefon nomer aytib o'ring aka. Ana shu. Xo'p, 94 goldan necha? 460-75-02. Mana shu nomer ishlaydi ama. Ana shu nomerlarga ham nasi bilan telefon qilib bog'lanishingizlar bo'ladi. Bemalol 3000 dollar bo'lsa, variantiga ham gaplashamiz. Hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Sparklardan ko'ramiz bitta Salatov svetidan. Xo'p, kraskasi 2-ta 3-ta detallarda bor deyshapti. Qolgan joyi yaxshi deydi. Mana 16 klapanlik motor ekan. Akkumulyator ham o'rtacha holatda. Aka, moy yemayaptimi? Yo'q, yo'q, motor o'chilmagan. Rasxod yo'q, ha? Xo'p, balonimiz holati o'rtacha. Yangi emas, yomon emas. Aka, bunga nima qildi? Bitta bakovni qo'yish kerak. Bitta bakovi sinib qoldi-da shu. Shumka bo'lmagan, ha? Yo'q. Shumka qilinmagan ekan. Xo'p, birinchi pozitsiyada ekan. Orqasini ham ochib qo'ydik. Barlar o'rnatilgan, chexolimiz bor. Xo'p, yurgani aka, pravega qancha? 130 ming, ha? 130 ming yurgan ekan. Orqalariga parda o'rnatilgan. Rezinka poliklar qilingan. Men ochmay qo'ydik shuni, mayli. Xo'p. Mana holati. Xullas, avtomashina ideal holatda. Mana shu joyda ozroq rixtovkasi bor. Aka, narxini qancha aytdik buni? Buni 45 deymiz, kelishamiz. 45 million? Ha, kam ko'chki bo'ldi. Mana shu joyda ozroq pitnochasi bor. Aka, naqdga vikupkaga boshda. Boshda 20 talab bo'lsa, 20 millionlar bo'lsa gaplashsak bo'ladi, ha? Xo'p, telefon nomeringiz birga qo'yamiz bo'lmasa. 93 kod bilan 408-20-22. Buni yil necha edik? 2011-yilda ishlab chiqarilgan ko'k rangdan bitta ko'ramiz. Xo'p, aka, kraska tozami bunda? Yo, bormi hozirroq? Petnosi bor. Mana motor holatlari. Akkumulyator. Konditsioner. 2011. Xo'p. Balonimiz holatlari ham. Tog'a, bir minut. Shunga qilinmagan avtomashina bunda ham.
Aka foydasi 2 kan bu? 2-chi foydasi 75 mingta yurgani haq qoning. 2-chi foydasi 75 ming kilometr halol sof o'zini yurgani ekan. Xo'p, mana avtomat emas, bu mexanik korobkadagi avtomashina chexolimiz o'rnatilgan. Mana patolog qismlari. Orqasini ham ochdik. Bunisi tiniqroq ekan narxiga nisbatan. Xo'p, mana. Hali benzin shekilli. Zapaska yo'q ekan, lekin choklari yaxshi mana. Bufer joyida ozroq tushgan joyi bor. Qolgan joylari ana shu joyda ozroq rixtovkasi bor. Qolgan joyi tiniq ekan, lekin taglarni ko'rsatib o'raylik. Aka, bu narxini qancha aytdik? 1.5 million. Aka, bu narxini qancha aytdik? Buni 51 so'rayapmiz. 51 million? Naqdga 51. 51 deymiz, kelishamiz. Ha, 2000, 3000 dollar bo'lsa, bunga ham variantga gaplashsak bo'ladi. Yo'q, beraveramiz. Barter bo'lsa ham beramiz. Barterga ham gaplashsak bo'ladi. Xo'p, aka, nomer 93 kod bilan 48 20 22 raqamlari bilan bemalol bog'lanasizlar. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Best rusumli avtomashinamiz, 4 poshnlik. Xo'p, taksi qilsangizlar bemalol bo'laveradi. Aka, litsenziya bormi? Hozir ekran bo'lsin, keyin. Litsenziya bormi? Bor. Litsenziyalar ham bor, mana 4 poshnlik motor, 3-chi pakalina metan, akkumulyator, qoloqlar. Qo'qlar ekran bo'lsin, raqam. Qo'tsana. Ye. Balonimizda ozroq rasxoti bor ekan avtomashinada. Ozroq yedirilgan, almashtirish kerak buni. Shunga qilinmagan avtomashinamiz, oldingi rangi oq bo'lgan. Stiklopodyomnik. Xo'p, ana holati. Mexanik korobkada Captiva rechak scores. Video registrator o'rnatilgan ekan. Holati yaxshi mana. Orqasi ochiqmas ekan, mayli. Xullas, holati. Abu akalarimiz ham hech tinchimadi. Yaqay dedi, yaqay dedi. Xo'p, aka, egasizmi deysiz? Mana ega. Rais, chiroyli sochlar taraf. Qancha so'rayapsiz aka buni? 37. Ha. Faqat naqdgami? Ha. Mashin barter vikka. Nomeringiz ayting aka unda. 94-lik 256 49 40. 2002-yilda ishlab chiqarilgan tekolardan bitta ko'ramiz. Qizil rangda ekan, kraskasi radnoy holatda deyishyapti. Motorni ham bitta ko'rsatib o'raylikchi. Petno rixtovkasi bor avtomashinani, radnoy kraska bo'lgandan keyin. Mana Daiwa motor, akkumulyator ham o'rtacha holatda. 2002 yili. Holati xullas. Balonimiz yangi holatda ekan. 12-lik diska balon, shunga qilinmagan avtomashinamiz. Xo'p, misrovka. Tikoni o'zini barlari bor, chexoli ham bor, avto sistemasi ham bor, yurgani 112 ming. Yurgani o'zini kimasi shekilli buni. Chexol bo'lik qilingan avtomashina. Narxini bilmam, endi so'raymizlar. Zapaska bor, diskasi yo'q. Choklari mana. Yiliga nisbatan avtomashina, petno rixtovkasi bor, fara almashgan.
Mana shu yerda rixtovka ozroq. Aka? Qancha so'rasiz? Buni 20 million so'raymiz. 2002-yil, motor qadoylari qilingan, shunga qilingan. Motor yo'q emaydi-a? Yo'q, yo'q. Yo'q emaydi. Aka faqat naqdgami? Naqdga faqat kelishtirdingiz. Naqd pulga aka 15 million atrofida bitiramizmi? 15 million emas. Naqd pulga bo'lsa 17 million atrofida bitiramiz. 17 million. Undan kamiga yo'qmi? Yo'q. Ha, nomingizni ayting. 94 229 77 0. Moshin qayerda aka? Moshin G'ijduvonda. G'ijduvon, Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidan. 1985-yilda ishlab chiqarilgan Ford, ha bu? Ford. Ford rusumli avtomashinamiz. Xo'p, kraskasini qanaqa dedik? Mokrasval. Mokrasval, yo'q, bo'lgan polna. Polna kraska bo'lgan. Nexia'ni motorini bosganman deyishyapti. Sons Sons gibrid motordan ko'raylikchi. Ochdi Viktor. Ochib yuboring aka. Xo'p, motor holatlari mana Sons gibrid. Bu karburatorga o'xshab narsa qo'yib qo'ygan. Metan qo'yilgan, ha? Avtolemi yaptımı moy? Yok. Motorda rasxot yok. Xarajat qilgan qayerda aka joyi? Minish kerak faqat. Minish kerak faqat. Gap yok mana. 185 ga 60 14 lik diska balonidan bosgan ekan aka qo'llamiz. Shunga qilinmagan avtomashinamiz. Misrovkada. Xo'p, tovon holatlari, chexoli bor, avval sistemasi ham bor. Yurgani 71 ming ekan. Aka pravega qotib qolgan, ha? Metan balon ustanovka qilingan. 90-80 aka balon. 80-90? 90, ha? Bo'ldi, choklari ham yaxshi. Narxini 15 million so'm narx aytasiz. Kelishtirib berasiz, ha? Faqat naqdga. Faqat naqd. Mashin barter. Aka 10 million atrofida bitadimi? Yo'q, qo'shsa beraman. Hozir qo'shsa beramiz, ha? Xo'p, telefon nomeri ayting. 97-lik. 612. 612. 6016. Nevaga qiziqqanlar uchun bitta ko'rsatamiz. 1981-yilda ishlab chiqarilgan, toza benzinda yurgan avtomashinamiz. Hali metan gaz ustanovka qilinmagan ekan, kraska bo'lgan, ha aka? Polni sepilgan. Polni kraska, oldi orqasi. Polni asish qilingan. Udar yo'qmi, Alloh qarsin? Yo'q, udar-udarlari yo'q. Xarajat qilgan joyi bormi, aka? Kapot ochib qo'ying. Motor 06 mi? Motor 06. 06 motor, karburatorlik, akkumulyatorda holati ham mana. Benzin, aka u? Benzin. Nimaga qo'ygansiz? Gaz qo'ymoqchi bo'lsa, bakni olib tashlash uchun mo'ljallangan o'sha. Ha-ha, tushunarli. Shunkas qilinmagan ekan. Mana holatlari. Aka eshik almashganmi? Yo'q, yo'q, ishda hech narsa almashmagan. Hammasi o'zining joyida. Holatlari mana. Narxini qancha aytdingiz? 25 million. Aka, baland emasmi o'zroq? Ha? Baland aytmayapsizmi? Yo'q, yo'q. Savdo bo'ldimi? Ochib qo'ying shuni. Yo'q, nima aqlim bor, ochilmaydi. Ochilmaydimi? Yo'q. 20 millionga bermadingizlar, ha? Bermagan narxingizga so'rab kelsa berdikmi? Mumkin. Kelishsak bo'ladi, ha? Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 462. 70-80 nomerlari bilan telefon qilib bog'lanib qolishingiz mumkin. Mashinamiz yoqqan bo'lsa, faqat O'zbekiston vaqti bilan kechqurun soat 8 gacha bog'lanishingizni so'rab qolamiz.